Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalining ashaddiy muxlislari. Siz Umid Fokus kanalini kuzatib boryapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli antiqa bo'lgan fokuslarni sirlari bilan birgalikda ularni ko'rib o'rganib borishingiz mumkin. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga qo'shiling. Siz kutgan, siz xohlagan fokuslar bizda albatta bo'ladi. Bugun sizlar uchun 4 dona bajarish oson bo'lgan, tayyorgarliksiz deyarli har qanday sharoitda bajarish mumkin bo'lgan fokuslardan tayyorlab qo'ydim. Ushbu fokuslarni ko'ramiz va har doimgidek fokus sirlarini sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Umid fokusni Instagram sahifasida ham kuzatib boring. Ushbu sahifada qisqa oson bo'lgan fokuslar bor, ko'rib tez o'rganib olasiz. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Albatta shu haqida mana shu videorolik ostida kommentariyalarda o'z izohlaringizni yozib qoldiring. Siz kutgan, siz xohlagan, siz qiziqqan fokuslar kelasi videoroliklarimizda bo'lishi mumkin. Marhamat, tomosha qilamiz. Fokuslarda sizlar bilan birgalikda sirlari bilan o'rganamiz.